Surunkali charchoq sindromi, stress, immunitetning susayishi, gipertoniya kasalligi, qandli diabet, gastrit, gepatit, yog'li gepatoz, ichak tizimining buzilishi, ateroskleroz, teri va jigar kasalliklari, post-covid sindromi. Bugungi kunda deyarli 90% insonlar salomatligida shu muammolarning bir nechtasi kuzatilayotgani ayanchlidir. Medikamentoz davolanish usullari yaxshi natijalar berayotgan bir paytda tabiatning o'zi in'om etgan ekologik sof mahsulotlar ham inson salomatligini mustahkamlashda muhim o'rin tutadi. Tanishing, Koreyada ishlab chiqarilgan Cheonsam Žensheng ekstrakti. 6 yil davomida Koreya tuproqlarida yetishtirilgan va inson salomatligi uchun zarur bo'lgan deyarli barcha foydali elementlar bilan oziqlangan hamda maxsus ishlovlardan o'tib, tarkibida noyob bo'lgan žensheng, likoris, jujube, lingzi qo'ziqorini, kouzu, pioni va injin kompleksidan tashkil topgan Koreyada ishlab chiqarilgan Cheonsam Žensheng ekstraktini taqdim etamiz. Cheonsam Žensheng ekstrakti faqat Koreyaning o'zida ishlab chiqariladi va qadoqlangan holda O'zbekistonga yetkaziladi. Iste'molchilarni qalbaki mahsulotlardan muhofaza qilish maqsadida Cheonsamning har bir bankasi ikki bosqichli himoyaga ega. Birinchisi original stikerli muhr, ikkinchisi esa maxsus plastik qopqoq. Bu mahsulot sifati va haqiqiyligining kafolatidir. Bundan tashqari, Cheonsam Žensheng ekstrakti O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan berilgan guvohnoma va barcha talab etilgan hujjatlarga hamda halol sertifikatiga ega. Koreyaning original mahsuloti Cheonsam Žensheng ekstrakti yurak qon tomir tizimlarini mustahkamlash, qandli diabetning barcha bosqichlari, asabni tinchlantirish, immunitetni oshirish, bo'g'im va mushak og'riqlaridan xalos etish, buyrak, jigar, o'pka, ichak tizimlarini yaxshilash, ateroskleroz, teri kasalliklari va coviddan keyin qolgan asoratlarni bartaraf etish uchun barchaga birdek malham bo'lishi mumkin. Cheonsam Žensheng ekstraktining to'g'ri va foydali iste'moli bo'yicha barcha kerakli va muhim maslahatlarni bizning malakali mutaxassislarimizdan olishingiz mumkin. Koreyaning Cheonsam Žensheng ekstraktini sotib olish orqali siz sog'lom hayotni tanlaysiz. Tajribada sinalgan, natija ko'rsatgan va halol sertifikatiga ega Cheonsam Žensheng ekstraktiga hoziroq buyurtma bering. Quyidagi raqamga qo'ng'iroq qiling. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul. Cheonsam Žensheng ekstrakti. Koreyaning original mahsuloti.